Assalomu alaykum, Elmurod Uz YouTube kanalining ashaddiy muxlislari. Xudo xohlasa, bugungi partiyamizga bir 15 dona чётко sap sariq qo'chqorlarimizni olib kelganmiz. Bularni bir qator съёмка qilib beramiz. Bu ukamiz safardaligi uchun bu ishni o'z zimmamizga oldik. Xudo xohlasa, kamchilik joylari bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Xo'p, bu yerda qo'chqorimiz soni 15 ta zo'r qo'chqorlarimiz kelgan, bo'ylari baland-baland, dumbalik, qurbonlikka boqsalaring haqiqiy zo'r bo'lib ketadigan qo'chqorlar kelgan. Shularni bir qator yoritib beramiz. Mana qo'chqorni qaranglar. Mana bu qulog'ini qaranglar. 95% qo'ydi, qulog'i butun. Mana obunachilar. Bu oqini qaranglar, oppoq. Qulog'i bunaqa ekan. Mana qo'chqorlar. Hop, bularni endi sizlarga bir qator bo'ylarini o'lchab, uzunliklarini o'lchab, tishlarini ko'rsatib beramiz. Sizlar tomosha qilib turinglar. Jahongir Ushanchi любой bittasini ushlavering, tanlamang. Qo'chqorlar hammasi чётко qo'chqorlar mana. Obunachilar, mana qo'chqorni ikkovini qaranglar, мощный. Hech gap yo'q, mana qo'chqorni qaranglar, obunachilar. Uzunligini qaranglar. Xudo xohlasa bo'yi bordir. Qani qo'lni qo'ymay qo'ying, o'zi bilib olishaveradi mana. 85 plus 90 ga yaqin ekan o'zi qo'chqor. Ikki tishmi, Jahongir, bu? Qani? Qani? Qo'zimi? Iya, mashalloh. Qo'l kallani qaranglar. Yel pishtovoq kalla ekan o'zi ham. Qulog'i butun ekan mana, obunachilar. Dumba разрез lari мощный. Hop, bo'ldi. Yana bir marta ushangchi. Qo'chqorlarimiz hammasi zo'r ekan ammo. Qo'chqorni qaranglar, obunachilar, чётко ekan ammo. Qani? Bo'yi nechi? Bo'yi 85 plus. Gap yo'q lekin. Hop. Qo'chqorlarni narxlarini hozir bu telefonimiz batareyasi sal o'tirib qolyapti. Narxini реальный oladiganlar telefon qilsin, 4 million 600 mingdan beramiz. Narxini aytib qo'yaylik, telefon зарядка si o'chib qolsa haligi muammo bo'lmasin, narxini aytmadi-ya degan gap bo'lmasin. Mana bo'yi 85 plus. Zotga tavsiya qilib ketaman mana shu qo'y. Zo'r ekan, quloqlari oq quloq. Bo'ldi. Qo'chqorlar original qo'chqorlar ekan hammasi. Obunachilar, kuzatinglar. Hamma joyni ko'ringlar. Narxlarni solishtiringlar, keyin olinglar. Kelib ustiga kelsalaringiz zo'r bo'ladi, ishlaringiz tez bitadi. Soni 15 ta bir kishini qo'yi bu. Xato kamchiliklar bo'lsa oldindan ming bor uzr. Ko'rayotganlarni uyida mana shunaqa qo'ydan 100 ta 100 ta bo'lsin. Mana like bosgan qo'llaring dard ko'rmasin mana. Qo'chqorlar ko'ringlar. Hop, bo'ylari 85 plus, hammasi 85 plus ekan qo'ylar bo'yi. Obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 94lik 159 76 76. 24 soat aloqadamiz. Ololmay qolsak albatta qaytaramiz ham. Mana. Lekin mana bu qo'chqorga alohida like bosib qo'yinglar, mana shu qo'chqorga. Haqiqiy zo'r ekan, mana dumbasini qaranglar. 4 million 600 mingdan O'zbekistonning barcha joylariga доставка bor.